Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov iste'foga chiqqanini e'lon qildi. Qirg'iziston prezidentining xalqqa murojaati: "Men hokimiyatni ushlab turmayman. Qirg'iziston tarixida o'z fuqarolariga qon to'kib, o'q uzgan prezident sifatida qolishni istamayman. Shuning uchun men iste'foga chiqishga qaror qildim. Hech bir kuch mamlakatimiz yaxlitligi va jamiyatdagi totuvlikka loyiq emas." O'zbekistonda kamera orqali niqob taqmagan qoidabuzarlar aniqlanadi. 17-oktyabrdan kameralar qoida buzganlarning shaxsini baza orqali aniqlaydi va ularga nisbatan bayonnoma tuzilib, jarima pochta orqali jo'natiladi. Tajriba Farg'ona viloyatida boshlanadi. Prezidentimiz doim umrlari uzoq bo'lsin. Masjidda davlat xodimi kim ishlasa, vatan uchun, yurt uchun, xalq uchun jon kuydirib, vijdonan ishlasa, xalq rozi, xudo rozi bo'ladi. Ertaga reytingimiz bundan ham balon bo'ladi. Amin. Shuni bajarsam, prezident rozi, xudo rozi bo'ladi. Qani qo'lingizni oching. Kiysangiz kiyimingiz yarashsin. Gapirsangiz gapingiz yarashsin. Agar mashini xalq qilsangiz, butun dunyoga tarqatamiz. O'zbekistonni riyobqoni oshadi, oziq ovqat xavfsizligi narxlar oshmaydi, xalqni hammasini boqadigan mashhala dedik. Rahmat, sog' bo'ling. Hammanglar tarqanglar, bo'ldi. 5 kun dedimi? 5 kun dedimi? Bismillahir Rahmanir Rahim. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. هذا كيف؟ بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. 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 والله ما خليكم. والله ما خليكم. حسبي الله ونعم الوكيل وكفى.
ايش هذا الفيا هذه هنا؟ ايش هذا؟ والله العظيم والله العظيم طقت الجدار هذا ماي هذا الماي سحر قسما بالله يا اخوان هذا الماي هو السحر هذا الماي هو السحر والله اطلع الكب الكلب يا الله بسم الله حسبي الله AQSh prezidenti Donald Trump Rossiyadan hech qanday qarzi yo'qligini aytdi. Bu haqda u Miami'da saylovchilar bilan uchrashuvi davomida ma'lum qilgan. Uchrashuvda Trump uning oilasiga tegishli kompaniyaning Rossiya banklari oldida katta qarzi borligi haqidagi ma'lumotga izoh bergan. Amerika rahbari ushbu ma'lumotni rad etib, uning xorijiy banklar oldida hech qanday qarzi yo'qligini ta'kidlagan. Yo'q, men Rossiya oldida qarzdor emasman. Mening qarzlarim juda kam. Ular xuddi ipoteka kreditlariga o'xshaydi, degan Trump. Shu bilan birga Oq uy rahbari agar saylovchilar xohlasa, o'sha o'z miqdordagi qarz Shu bilan birga Oq uy rahbari agar saylovchilar xohlasa, o'sha oz miqdordagi qarzi haqida ma'lumot berishga tayyorligini qo'shimcha qilgan. Ma'lumot uchun AQShda o'tkaziladigan prezidentlik saylovlariga sanoqli kunlar qolmoqda. Ular joriy yilning 3-noyabrda bo'lib o'tadi.